plastik kartangizga pul tushyapti. Banklar, internet magazinlar bankomatga bormasdan yechib olishyapti. To'g'rimi? Sizda ham shunaqa holat bo'ladimi? Buni yo'li bormi? Albatta yo'li bor. Eng oson yo'li siz xizmat ko'rsatayotgan, sizga xizmat ko'rsatgan bankni mobil ilovasini yuklab olasiz. Bu usluga Paynet, Payme, Click shunga o'xshagan ilovalarda yo'q. Mobil ilovada elektron kошелек degan karta qo'shasiz-ku, karta qo'shganingiz yonida elektron kошелек degan alohida bo'linmachasi bo'ladi. Kartaga o'xshab ko'rinib turadi. Agar u sizda ko'rinmasa, glam buxgalterga, bankda glam buxgalterga borib ochtirsangiz bo'ladi. Bu xuddi sizda omonat hisob raqamingizdek gap. Nima qilasiz? Kartani qo'shganingizdan keyin, pul tushgandan keyin sizda 10-15 minut odatda vaqt bo'ladi. Programma obnovleniya qilgandan keyin har 10-15 minutda shunaqa programmalashtirilgan. Kartadagi pullarni yechib olishga moslashtirilgan programma. Ya'ni 10-15 minut ichida siz o'sha tushgan pulingizni elektron kошелек o'tkazib qo'ysangiz, hech qanaqasi, hech qaysi bank, hech qaysi internet magazin sizni pulni yecha olmaydi. Va eng qizig'i, siz elektron kошелек orqali xohlasangiz kreditga to'lang, xohlasangiz kommunal to'lovga to'lang, xohlasangiz boshqa plastik kartaga o'tkazib olishingiz mumkin. Mana shunaqa gaplar, do'stlar. Faqat bitta gap, men aytganim hech kim bilmasin.